Hozir man komanda kapitani Islom aka 100 tashlayapman. Bilaman, yutaman, просто для интереса o'ynab ko'rmoqchiman. Uchtadan uchta uraman. Uchtadan uchta. Javob beraman. Man уже aytishim shart emas, hamma biladi. Nimadan o'ynaymiz? Жопа. Жопа dan. Жопа danmi? Ha. Yutqizgan mana shu hamma bolalar tepadi. Yo'q, bitta odam uchtada tepadi. Uchtada tepadi. Bo'ldi. Shunaqa. Atagi bolalar, ko'ringlar videoni. Shundan yomon tepaman. Asam hisobni. Va negativ qiladi bu narsa, to'g'rimi? Negativ. Qarang, birinchi ham boshi. Вратарь Abdurashid aka, go. Arataga bitta ko'la. Bilasan, Ronaldo. Qani? Bundoq qilaman. O'shani. Oy oy oy. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, Drogba? Qanasiga yo'q. Qaytarib qoldi. Bizda degan, ha. Noyer, Noyer. Bunday qanaqa chiqdi удар? Zo'r chiqdi. Biroq aniq qaytarib qoldim menga. Ha. Siz nechadan nechta urasiz? Uramiz endi. Nasib qilgani. Nasib qo'yami? Yana kesib. Yo'q. Bo'lmaydi unda. Uchtadan uchta uraman dedilar, уже bittasi ketdi. Yo'q, uka, men aytaman, shuni. Komanda kapitan bitta gapirish Boshqa kerak. narsa men aytaman. Ana boshladik. Har doim, ey bolalar, faqat negativlik qiladi, ishoninglar. Qanaqa uslubda tepmoqchisiz? Ha, endi bilmadim. Ko'ramiz. Nima bo'ldi, aka? Ha, endi bo'lib turadi. To'g'ri beraman. Urasizmi Islom aka? Uka, man bilmadim. Men aytaman, shuni bilan bo'ldi. Bu o'z turgan bitgani negativ. Mazasini qochiraman, qarab. Negativlar, men turganni kichkina ko'rinyapmanmi? Turganimni kichkina ko'rinyapmanmi? Negativlar, men turganni kichkina ko'rinyapmanmi? Turganimni kichkina ko'rinyapmanmi? Qarang. Voy oy oy. Nima bo'ldi Islom aka? Uka, kattalar pisaytirib qo'yishgan, uka. Havo yaxshi emas, havo yaxshi emas. Yo'q, qarasi, jala, boy yaxshi tepayotgan, kattalar. Imron aka urasizmi? Bo'ldi, ko'p gapirish shart emas. Давай. Nechinchi urish o'zi? Ket. 2 bo'ladi. Oy oy oy. Uka, gol tiqish, gol tiqish Imronga emas, o'ziga shu bilib qo'y. Imronga emas. Urasizmi Islom aka? Video olinmadi-yu. Olindi, uka. Olindimi video? Ha, oy. Mana uchinchisi, qaranglar. Hop, men ursam, u urolmasa bo'ldi, o'yin tugaydi. Javob Agar beraman. siz uraman, siz uraman. Qizartiraman orqasini, qizartiraman. Shunday. Basharasi ham qizarib ketyapti o'zi urishim bilan. Partiyadan bo'lsa bo'ldi, o'yna uraman. Ha, жопа danmi deyman. Voy, бля. Nima bo'ldi Islom aka? Ko'ylak kichkinalik qilyapti. Nima bo'ldi, Islom aka? Ko'ylak kichkinalik qilyapti. Imron aka, ursangiz yutdingiz, давай. Endi urmasam bo'lmaydi. Urmasangiz bo'lmaydi. Imron aka bo'lsa Islom aka, qani? Ko't urma, ey. Endi hozir zo'r bo'ladi. Agar bu ursam, Bo'ldi, yutqizdingiz жопа ga. Ursangiz bo'ldi. Ketdi. Voy! Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Xudo xohlasa. Urish kerak Islom aka. Uka, men ursam hozir bu uraman. Shans kamayapti lekin. Oxirgi suva bittadan qolyapti shunday. Ey! Да промах. Bo'ldi, ketadi-yu. Mana bolalar o'zi ko'rdinglar. Uchtadan tepildi. Hali beri urolmadik. To'rtinchi удар. Agar hozir kim ursa, men ursam, agar u urolmasa, o'shanda men yutgan bo'laman. Agar bu urib men urolmasam, u yutgan bo'ladi. Ketdi Ronaldo uslubida. Bo'ldi, undan keyin фора berishi. Серьёзно endi tepaman. Basharangizni bor, qizartirib oladigan. Bomboklar! Yaxshi. Oy oy oy. Hey. Islom aka nima bo'lyapti? Kam, bartar. To'g'risi, olganingizni borga olgandan afsuslanaman. To'g'ri. Sotirib berish kerak shu to'g'ri. Удар qanaqa bo'ldi удар? Zo'r bo'ldi. Zo'r. Qanaqa qaytardingiz? Yaxshi qiynaldim, lekin qaytarishga ancha qattiq удар bo'ldi. Qattiq yaxshi qaytardim. Voy, bilmayapti-dilar. Qanaqa tepi? Qaytarib bersin. Menga vizit tashlab. O'ynayapti hozir. Sandan kuchlisi bilan o'ynayapti. Ya. Bo'ldi, ko'ryapsizlar. Hop, 5-marta ham tepamiz уже. Haligacha biling bitta ham urganimiz yo'q. Bartar просто bomba turadi. Bartarga gap yo'q. Hurmat просто aura. Aura. Urish kerak emas shuni lekin. Mana gap qisqasi. Men uraman hozir. Agar men ura olmasam, javob beraman. Polani o'rtasida yotib olib baqiraman. Bo'ldi. Polani o'rtasida baqiraman. Voy go. Gapiraman, xohlagancha gapiraman. Nima deb aytishinglarni o'zinglar hal qilasizlar. Men uraman. Bo'lmas. Beraman, gol. Bo'lmas. Qiyshuv. To'g'risi, sal Orqaga qara, gapirma, tepmas. Gol emas, qiyshuv emas. Oxiri. Hali men tepsim. Uramasangiz bo'ldi, tugadi. Abdurashid aka qanaqa bo'ldi удар? Hamma buyuk vardalar o'tkazgan kabi men ham o'tkazaman aka. Ha, yaxshi. Bilan o'ynang. Siz bilan. Oxirgisimi? Voy! Давай endi. Uramasangiz bo'ldi. Joppa. Bo'lmasiz. Kameraga bitta gap. Endi gap shart emas, odamlar ko'rib turibdi. Voy. Voy, nima gaplar endi? Ma'noli gap. Bilaman, hayajonlanyapsan oldimda. Ko'p. Nima ish gol bo'lmayapti lekin. Nima bo'ldi? Qanaqa удар bo'ldi? Ha, mayli. Golni ko'rdinglar. Mana urib qo'ydi hozir. Teshib qo'ydim, urmadim. Bitta narsa qilaman. Bu ishni hali hech kim qila olmagan. Ha, gol urmagan, короче. Uradi, yutqizib beraman, bo'ldi. Zaybal o'zi, charchadi odam. Yo'q, ne? Mana ataga gapirmaysizlar, jarohati bor, meni jarohatim bor. Cristiano Lekin men mana shu gap uchun gol beraman. Voy, urasizmi? Hozir tepib. Uraman. 100% Ya gol. uramaydi. Bundan lekin rostdan uradi. 100% gol oladi. Gol, gol. Ursalar surash gey. Yaxshi! Bu Voy voy. Urasizmi mana shuni endi? Endi nasib uraman. Ursangiz yutdingiz. Urish kerak. Uy, bilak. Jalab. Bola olqishiga gapirma. Gol hozir mana shunisi gol. Hamma gap. Gap qolmadi. Yo, men tepaniga. Hammaga sani jo'q qilaman. Yaxshi! Voy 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 voy. Вратарь просто super. Endi urish kerak oxirgida. Ursangiz yutdingiz, urish kerak. Urolmasangiz o'yin berasiz. Nima? Gol bo'ldimi? Berasan. Ichkarida. Ichkaridan kirdi. Golmi? Ichkaridan kirdi. Golmi? Ichkaridan kirdi. Hammasi ichkaridan kiradi. Golmi? Islom aka siz ursangiz bular ham uradi, urolmasangiz bular ham urolmaydi. Shunaqa bo'lyapti. Bola, obunachilar. Gap qisqasi bor. Gap qolmadi. Yo'q, gap qisqasi mana. Oshira, bilaman zo'r ekansan. Gap qisqasi, uraman gol. Chunganim bilan stavka o'ynab qo'yganmiz. Endi qimorlash. 10 mingdan, 10 mingdan. Agar urmasam, ismimni bosh qo'yaman. Oy oy. Ya 10 ming berasizmi, bosh qo'yishasizmi? Soch kalgami? Kalga, Oy oy oy. Как раз bugun sochimga pul olganman. Ishlaganman. O go. Go sochga. Urolmay. Qaytaring. Qaytaring aka, 10 minglik bo'laman. Manga ham 10 ming beraman. Qisib turing. Блять. Ko'p ta'sir qildi, bilaman. Soch ketdi. Bu bila shuncha sochaman. Hammasi sotilgan bo'ladi. Valla, короче, javob beraman. Hop, bu yutishi mumkin. Chunki men charchadim, tepolmayman, to'g'risi. А так вратарь ga gap yo'q, вратарь aura 5 shot qo'ying. Чётко. Charchadim. Urasizmi? Uring endi mana shuni. 10 minglik bor. Jonga tevordi, блять. Блять. Xudo bor. Ketadi baribir. Men omadliligimni shu yerdan bilardim. Baribir soch ketadi. Mana bu сбор imizdagi o'yinchida, men tiraman bor o'ynamayman. Mana shu holimda yutib qo'ysam degan пиздец. Ona. Onasini Sizlar uchun mana, sizlar uchun oqlayman mana shu gol. Mana shu 200% gol bo'ladi. Mana sizlarga javob. Нереал удар bo'ladi hozir. Bo'ldi, давай. Oy. Qalbga botib ketdi. Voy oy oy. 10 minglik bo'ldi. 10 minglik bo'ldi. Zo'r, zo'r. Qani degan. Urush kerak endi. Oshiring, братан. Qaranglar mana. Orqasida yotyapti hozir. Negativ yozmaymiz. Sal qochib turamiz. Urasizmi endi shuni? O'zi boya shuncha kalkal qilayotgandi. Bo'ldi hozir. Uxlaydi, bo'ldi. Bo'ldi, o'zi tugadi, urolmaysiz. 9 ming obro'yini ko'taring, давай. Urolmaysiz mana shuni. Jallab! Islom aka. Yo, bolalar, cho'ti nimadir gap bor. Shu paytgacha urolmayapmiz. Ko'ryapsizlar o'zinglar ham. Siz ursangiz ular ham uradi, urolmasangiz ular ham urolmaydi. Mana. Nima bo'lyapti? Bitta gap hozir. Uraman, gol urolmaydi. O'zim turib beraman agar jalab. Endi buni Yo. Masala siz joy. Uraman. Bundan buyog'iga uraman faqat. Gol bo'lsa Javob. 20 ming berasiz. Gol bo'lsa 20 ming berasiz. Oy oy oy! 20 minglik bo'ldi. Yaxshi, mani olib qo'yinglar. Uka, yaqinlashyapti просто boru. Ishoninglar, qizartiraman orqasini. Javob beraman. Na. Urush kerak lekin mana shuni. Murod aka, давай, olsamiz. Qochib turib, yurayman. Qoch ukam, qoch. Давай, negativ yozmaymiz faqat. Va, bo'ldi. Bart sotilgan, честно. Mana. Siznikini nayli qaytarmadi. Uka, Siznikini nayli qaytarmadi. bolalar qaranglar. Yo, endi videoda ko'rib turibman, turib beraman. Turib beraman. Yo, bo'ldi. Man bo'ldi. Dragba. Dragba, Dragba, Dragba. Rang emas bu, nayli ko'rib turibdi ana. Bart ham братан xursand bo'ptilar. Ha, sizni jarlar. 2 5. Uchta gol. Bitta gol. Bolalar, men aytdim sizlarga, men yutaman dedim. Har doim gapimga javob bergan, undan keyin ham beraman. Bo'pti, короче, Faqat videoga mana shu videoga like 10 mingtadan kam bermasligimiz kerak. Javob. А так чётко bo'ladi hozir. Endi жопа. Mapta deb biladi. Shunga javob beraman bittasi. O, yo'q. Hamma penaltidan tepib. Ha, mana. Mana, Uchta tep olsa, kim bu? Mana shu yerdan teping. Mana shu yerdan teping. Orqaroq oling. Gol uran ekanmi, ko'tlar operatsiya bo'ladi. Men nima dedim, bolalar ko'rdinglar-yu. Orqasini achishtiraman hozir. Javob. Hindistonga borib operatsiya Qoch bo'ladi. tur, qoch tur. Islom aka, qara. O'shani orqasini shundoq qilib turgin. Asam. Boyadan beri shundoq to'rtga tepayotgandim. To'g'ri, to'g'ri. Aytdim-ku, bittasi ham tegmaydi. Просто adrenalin bo'lishga turib berdim. Hot, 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 hot. Ben ortaya qaramasdan turib. Mana. Jalab! So'nggi bittasi qoldi. So'nggi bittasi qizinglar. Anavi tepishgandan keyin jo'pa ham tepish kerak. Qoch ukam, qoch. Ey, jale, qochim. Yonimga tiqil osting keyin. Tegmaydi dedim, tegmaydi. Men bilaman, просто so'rab berdim. Shu uchun shunchalik o'ynadinglar. Короче, bolalar ko'rdinglar videoni. Videoni ko'rdinglar. Qardosh просто mana shunaqa videolarni eng zo'rini chiqaradigan bizamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar. Mana shu videomizga agar 10 mingta like yig'sa, O'xchanlar. mana shu bola bilan yana bir marta o'ynaymiz. Kuchliroq Sal bu safar shtanga tekkizcha o'ynaymiz. Yutqizsa kalga o'ynaymiz so'zini. Voy. Javobmi? Yo'q. Yo'q. Ha, nimaga? Ha? Javob. Bo'ldi. Bo'ldi. Ko'rdinglar. Hamma rahmat. Videoga просто bomba like, komment. Gol.